Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida 7 planet o'z kanali. Bu ikki singil Izabel va Melatin Veysan. Izabel va Melatin kunlardan bir kuni Balidagi chiqindilar muammosini butunlay yo'qotishga qaror qiladilar. Polietilen klyonkalarga qarshi hech kim hech nimani qilmayotgani ularning joniga tekkandi. Kim ham o'ylabdi deysiz, ikki o'smir qiz bizga kuchli ta'sir o'tkaza oladi deb. Opa singillar atrof muhitni zararlanishiga qarshi kurashuvchi kompaniya ochishadi va uni Bye Bye Plastic Bags deb nomladilar. Ular chiqindilarni tozalashda o'smir va bolalarni jalb qila boshladilar hamda plyajlarni ommaviy tozalashda o'zlarining chegaralarini kengaytirib bordilar. Bu bilan esa ommaviy axborot vositalarining e'tiborini tortadilar. Boshlanishida qizlar ancha qiyinchilikka uchraydilar. Bir necha haftadan so'ng esa o'z flyerlarini tarqata boshlashadi va odamlardan plyajni tozalashda yordam so'raydilar. Keyinchalik buning uddasidan chiqqanlaridan so'ng ular yanada olg'a harakat qila boshladilar. Ular butun boshli loyihalarda ishtirok eta boshlaydilar. Ocharchilik e'lon qiladilar. Hatto BMTning bosh kotibi bilan bog'lanishni ham uddasidan chiqadilar. Ular juda og'ir mehnat qildilar va tirishib o'z maqsadlariga yetdilar. Hozir Bali gubernatori rasman yozma qaror qabul qildi va bunga binoan orolda polietilen paketlardan foydalanish qat'iyan taqiqlandi. Aytish mumkinki, butun dunyoning ko'z o'ngida bu ikki qizcha yaxli orolni qutqarganini ko'rib, beixtiyor men ham biror kattaroq ish qilishga muvaffaq bo'larmikanman deb o'ylab qolasan kishi. Bu esa o'z kuchingga va buni uddalay olishga ishonishingga bog'liq. Hozir siz dunyodagi eng yosh maktab direktorlaridan biri bilan tanishasiz. U yoshligidanoq oddiy bolalarni ingliz tili va boshqa fanlardan o'rgatishga bel bog'lagan. Hammamizga ma'lumki, Hindistonning ko'plab shaharlarida har ikki odamdan bittasi o'qish yoki yozishni bilmaydi. Murshidabad ham shunday shaharlardan sanaladi. Bolalarni 5 yoshidan boshlab ishlagani yoki mol boqqani jo'natishadi va ular ta'lim olishdan bebahra qoladilar. Bu holat Babar Aliga yoqmaydi. U maktabga borgan oilasidagi birinchi inson bo'ldi. Bavarning chindan ham omadi kelgandi. Chunki otasi pul to'plab unga kitob va maktab formasi olib berishga muvaffaq bo'lgandi. Bavar har kuni 3 kilometrdan yo'l bosib, boshqa shaharda joylashgan maktabga kechikmay yetib kelishiga to'g'ri kelardi. Bavar mashg'ulotlarni yaxshi ko'rardi va buning uchun vaqtini ham, kuchini ham ayamasdi. Uning bu harakati buyuk ishlarning boshlanishi ekanligini u qayoqdan ham bilsin. Meni yetib borishim juda qiyin edi, chunki men u yerdan ancha uzoqda yashardim. Ammo o'qituvchilarim shunday ajoyib dars o'tishardiki, men bu imkoniyatdan ayrilishni xohlamasdim. Mening ota-onam shunday pozitsiyani ushlab qoldiki, unga ko'ra men eng yaxshi ta'limni egallashim shart edi dedi. Bobar yoshligini eslar ekan. Shunday bo'ldiki, uning ilk pedagogik faoliyati o'zi va tengdoshlari o'qiyotgan maktab yonidagi maydonda boshlandi. Bir kuni u ko'chada o'ynab yurgan bolalarga sodda formulani ko'rsatib, ularni maktabning o'sha kungi darsida o'rganganini aytadi. Shunday qilib, uylarning biridagi hovlida 8 kishidan iborat sinf to'plana boshlaydi. 9 yoshli o'quvchi Bobar ularni o'qitishga kirishadi va u bilan dunyodagi eng yoshli o'qituvchi bo'ladi. Bilim olishni istovchilarning soni ko'payib borardi. 4 oydan keyin Bobar o'quvchilarining soni 800 taga yetdi. Bobarning otasi o'g'li qilayotgan ishlarni ko'rib, ta'sirlanib ketadi va bor kuchi bilan o'g'liga yordam berishga kirishadi. U Bobarga kitob va doska sotib olib beradi, bolalarni o'qitishi uchun joy tashkillab beradi va boshqalar. Chunki uning o'g'li chinakam ezgu ishga qo'l urgandi. Shunday qilib Bobar Alining bor kuchi va tashabbusi bilan Murshidabaddagi savodxonlik darajasi ko'tarila boshlaydi. Men maktabda o'qib yurgan kezlarimda darslar tugagach, sinfdoshlarim bo'sh vaqtlardan zavq olishga, futbol o'ynagani chopishganda, men 16:00 dan 18:00 gacha bolalarni o'qitardim. Bizga qaysi kitobni maktabda berishmagan bo'lsa, men aynan o'sha kitoblarni qishloqdagi o'quvchilarim uchun ishlab chiqarishga qaror qilganman va albatta doimo o'zimni haqiqiy maktab direktoridek tutishga harakat qilganman deb aytadi u. Mana hozir Bobar 23 yoshda va avvalgidek bolalarga ta'lim beradi. Ammo hozir unga mashg'ulotlarni olib borishda u yoki bu fanlarni yaxshilab o'rganib olgan o'quvchilar yordam beradilar. Bir so'z bilan aytganda, Bobar bepul maktabni tashkil etdi va minglab bolalar taqdirini o'zgartirdi. Ha, bilim oltindan ham afzaldir, chunki u yonmaydi, cho'kmaydi yoki o'g'irlanmaydi. Bobar o'z ishidan hech qachon charchamaydi.
Qolaversa, umrining oxirigacha ta'lim berishni xohlaydi va uning umri ilohim uzoq bo'lsin. Bu qiz u Falik Viktoriya Valikova. U injener va doktor oilasida dunyoga kelgan va tibbiyot universitetini tropik kasalliklar mutaxassisligi bo'yicha tamomlagan. Viktoriya o'z malakasini mustahkamlash maqsadida Gvatemalaning ovloq rayonlaridan biriga volontyor sifatida ishlagani jo'naydi. U Gvatemalada ko'p narsani guvohi bo'ladi va boshidan kechiradi. Medsestra, akusherka, xirurg va infeksionist sifatida ishlaydi. Shuningdek, odamlarni tinglovchi va xotirjam qiluvchi shaxs sifatida shakllanadi. Vika o'z ishiga shu qadar kirishib ketgandiki, Rossiyaga qaytgach pul to'plab tog'li rayonlarga borib, xuddi Gvatemaladagi singari gospital ochishga qaror qiladi. Bir necha hafta ichida u 11 million rubldan ortiq pul to'plashga muvaffaq bo'ladi va bu pullarga mediklar jamoasini tuzib va odamlarni davolashni boshlaydi. U xodimlar sifatiga alohida e'tibor berardi, chunki tog'li rayonlarda hayot-mamot masalasi butkul hal qilinishi lozim edi va u yerga eng yaxshi mutaxassislar borishi shart edi. Vikaning o'zi esa bu haqda shunday deydi: "Men hech qachon Rossiyadan ketishni o'ylamaganman. Ko'p sayohat qildim va chet eldagi stajirovka baribir hech qanday ish bermaydi deb hisobladim. Rossiya men uchun onamdek gap, Gvatemala esa shunchaki bir qo'shnimdek. Klinikani qurish kerak va keyin ishga tushirish kerak, so'ng esa nazorat qilish va hokazo. Shunday ekan, bu ishga jiddiy va sidqidildan yondashish lozim. Biz odamlarga sog'lom yashashni va ularni qiynagan kasalliklardan xalos qilish imkoniyatini beramiz. Xudoga shukurki, oramizda biz marhumlar uchun emas, aksincha tirik insonlar uchun yaxshilik qilayotganimizni tushunadigan insonlar ko'p va ular bizni qo'llab-quvvatlashadi. Odamlar nima uchun bunday ishlarni qilishadi degan savolga menda aniq javob yo'q. Ha, bizning shug'ullanayotgan faoliyatimiz unga chinakamiga yoqadigan xodimlarni tanlab olamiz jamoaga. Agar kimdir biz bilan ishlashni xohlasa va ishga kirish uchun taklif qilsa-yu, va lekin kerakli talablarga javob bermasa, biz unga rad javobini beramiz. Bundan tashqari, odamlar bir narsani tushunishlari shart. Bu yer bolalar oromgohi emas, aksincha jiddiy loyiha maskani. Biz jamoamizga faqat professionallarni olamiz. Men chinakamiga ishonamanki, dunyoda qo'shtirnoq ichidagi qora odamlarni chin dildan davolashni istaydigan shifokorlar talaygina. Men tevarak atrofdagi bunday manzarani samimiy qabul qilgan kishilarni yanada ko'proq yaxshi ko'raman. Siz yoki biz hayotini qutqarib qolgan bola nima uchun sizu bizning bunday ishlarni qilayotganimizni parvoyiga ham keltirmaydi. Lekin siz bundan ranjimang. Muhimi, bu ishlarni qilayotganingizni Tangrining o'zi ko'rib turibdi. Shuning o'zi yetarli, deb qo'shimcha qiladi Viktoriya. Shu asnoda Viktoriya: "Biz ham sizga chuqur hurmat va minnatdorchiligimizni bildiramiz va ishonamizki, siz bizning videomizni ko'ryapsiz." Ha do'stlar, dunyoda shunday saxovatpesha va insonlar taqdirini o'ylaydigan mehribonlar bor ekan, yomonlik hech qachon zafar quchmaydi. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Didor qadar ko'rishguncha azizlar. Azizlar, video yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmang. Albatta, kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni bizda tomosha qilib boring.